Aka, nima bu? Bir minutga qarab oling. Aka, yaxshimisiz? Rahmat. Qarang, hozir sizga pul beraman. Faqat men ketganimdan keyin og'ayni kelasiz. Mayli. Rahmat aka. Dadasi yaxshi o'tiribsizmi? Yaxshi. Bezod akani ayollarini ko'rgandim. Dorixonani oldida. Bolalarni mazasi yo'q ekan. Shu menimcha doriga ham pullari yo'qmi? Dori ham olmasdan chiqib ketdi. Bo'lasiz bansiz ekan. Bir xabar olib qo'ysangiz yaxshi bo'lardi. Hop. Ertaga xabar olib qo'yaman borib. Zo'ring ekanlik. Qo'y. Adasi, yaxshimisiz? Yaxshi ishlayapsizmi? Zo'r. Adasi, Jolon akani ayollari Maftunaxon keluvdilar uyimizga. Bizni ko'rgani ketdilar. Ro'zg'orlik qilib, ichini ochib qarasam, ichida pulon bor ekan. Ko'rib rosa xursand bo'ldim. Baraka topishsin. Yaxshi ish bo'ldi. Hop. Rizq kutilmagan joydan kelar ekan.